Voy, Mosha! Men seni sog'aman, Mosha. Hoppa, ke, sutingdan sotmasam bo'lmaydi, Mosha. Uzrchan, lekin bu yomon narsa emas-ku. Ye, uyatli narsa emas-ku, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Mashinga sog'ib olmaymanmigina? Umrimda men lekin voy dod kattaligini. Ay, o'zingni bos, Mosha, yuvosh, yuvosh. Tepma faqat. Tepma faqat, hoppa. Qisib tur. Vo! Qisib tur dedim. Vo! Voy! Sut! Qo'y, qo'y, men sutingni sotaman uka. Masa, faqat jim turgin, bo'ptimi? Jim turgin. Bitta monosdan tushdi, endi monosdan ham tushirib ko'raychi. Roro aynibdi dema, nima sut sag'ish ayni sho'rg'adimi? Aniq bilaman kimdir chiqib qolibdi, Roro aynibdi, Koreyada yaxshilar yuruvdi. Voy, sut sag'ish yomon narsa emas, to'g'rimi Mosha? To'ppa to'g'ri, yana ikkitasini olib kelib sag'ib beraylik shularni. Mana qachon ko'rgansizlar mushuk kelib turib sigirni saqqanini? Da qizlar kelib turib bolalarni saqqanini ko'rgansizlar, lekin mushuk kelib turib sigirni saqqanini birinchi marta ko'rishinglar. Bu faqat menda bo'ladi. Saq, saq, saq. Sotamizda, su to'lib ketdi bu, to'lib ketdi, ichib qo'y. Ye bu sut kelar ekan, lekin tushmas ekanda. Endi monosdan bitta. O, o, o молодец. O молодец. Ana yo'masa bo'ldi, bo'ldi. Sutlarimiz bor. Masha молодец. Sendan zo'ri yo'q, Masha. Buning qanchagacha cho'ziladi, masalan? Eksperiment qilmaymizmi? A, bo'ldi. Mana shu, mana shu munchagacha cho'zilar ekan, xolos, chat, u yog'iga cho'zilmas ekan. Endi mana shu tursa, ichi achib tursa, ha deb turinglar. Achib tursa, erta do'lta qilamiz bulardan, do'lta. Sutdan do'lta chiqarmi desanglar, конечно, do'lta nimaligini bilganlar kommentariyaga plyus qoldirib ketsin. Do'lta qilamiz birinchi. Birinchi qatiq qilamiz, undan keyin suzma qilamiz, undan keyin qurtob qilamiz, oxirida keyin do'lta bo'ladi u.